Podpischiklar, bugun biz sizlar bilan Fixay degan blogger videosiga baho beramiz. Video 18 minut. Play. Bu blogger YouTube'dan beri video qo'yadi. Podpischiki bir qancha ham durdi hozir. Aytaman. 3 million podpischiki. Shu kanalda 50 podpischik yig'ishga harakat qilamiz. Like, podpiska bosib qo'yinglar. Hozir men ozgina oldinroq o'tkazaman videoni, bu yaqin qiziq emas. Mana men videoni oldinroq o'tkazdim. Mana sizda bir dunyo videolar bor ekan, yana ana bog' degan videolari bor ekan. Bizlar bugun как пройти Майнкрафт на сложности будущее degan videosini ko'ramiz. Oxirgacha emas. Shunaqa video ekan, menga yoqmadi videosi. Kelinglar chiqib boshqa o'ziga qiziqroq video qidirib topib sizlarga yozib qo'yib beraman.